G'atfon g'azoti. Bu voqea shundoq edikim, G'atfon qabilasining arablari Dusir otliq bir kishini o'zlariga rais saylashib, Madinani bosib olmoqchi bo'ldilar. Bu xabar Rasulullohga yetdi. U bosqinchilar qo'zg'olib, ish ulg'aymasdan oldini olmoq chorasini ko'rdilar. Shuning uchun 450 kishi bilan alar ustiga tezlikda yurish qildilar. Buni anglashib, dushmanlarga qattiq qo'rqin tushdi. O'ltirgan joylardan turishib, tog' boshlarga qochishdilar. Ammo payg'ambarimiz shu yurganlaricha Zu Amar degan suv ustiga kelib, shu joyda qo'shin qurdilar. Shu kuni qattiq yog'in bo'lib, barilarning kiyimi xol bo'lgan edi. Shu orada havo ochilib, kun qizishga boshladi. Rasululloh boshliq hamma askarlar xol kiyimlarini yechib, quritmoqchi bo'ldilar. Ularni daraxtlar ustiga osishib, ostida salqinlab yotishdilar. Butun askar tarqalib, Rasululloh ham bir daraxt soyasida yolg'iz yotgan edilar. Ustilarda qorovul bulg'udek odam yo'q edi. Chunki Allohdan vahiy kelib, Wallohu ya'simuka minan-nas. Ya'ni Alloh seni kishilarning ziyonidan saqlaydi degan oyat nozil bo'lgan edi. Shu oyat tushgandan keyin payg'ambarimiz bundan so'ngra meni qo'rimoqqa hojat yo'qdir. Alloh o'zi saqlamoqqa va'da berdi. Endi bundan keyingi kunlarda g'animlar tomonidan hech qanday ziyon zahmat ish menga yetmaydi, dedilar. Bu so'zni anglashgandan so'ngra sahobalar payg'ambarimizdan ko'ngillari tinchib, daraxtlar ostiga tarqashib ketgan edilar. Tog' boshidan qarab turgan mushriklar raisi Dusur buni ko'rib, ko'ngliga shayton kirdi. Rasulullohning yolg'iz qolganliklardan foydalanib qasd olmoqchi bo'ldi. Saqlaguvchi Allohdan xabari yo'q, yashirin yo'llar bilan yurib, Rasululloh ustlariga keldi. Qilich urmoq qasdi bilan qo'l ko'targan edi, shu chaqda Rasululloh uyqudan uyg'onib qoldilar. Qarasalar, bir kishi qo'lida qilichini yalanglab, "Ey Muhammad, endi seni mening qo'limdan kim qutqara olgay?" dedi. Banda payg'ambarimiz, "Alloh qutqargay," dedilar. Shu bilan oyoq qo'li qo'rqinchlik qaltirab, qilich qo'lidan tushdi. Darhol Rasululloh qilichni qo'llariga olib, "Endi seni kim qutqara olur?" dedilar. Ul ham, "O'zingdan o'zga qutqaruvchi yo'qdir," deb kechirim o'tindi. Rasululloh ham uni afv qildilar. Bunday oliy janoblikni ko'rgach, darhol iymon keltirdi. Orqada qolgan qavmlarni dinga dalolat qilgach, ular ham dinga kirdilar. Bir zum ilgari qanday qattiq dushmanlikda turgan qora yurak kishilar Rasulullohning go'zal qiliqlarini ko'rib, ko'ngillari iymon nuri bilan yoridi. Ularning dushmanliklari birdan-da do'stlikka aylandi. Ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik. Ma'nosi: Ey bor Xudoyo, dilimizni islom dini uzra turg'izib, haq yo'ldan ko'nglimizni toydirmagin, demakdir. Odam bolasi o'z ixtiyori bilan haq yo'ldan toymaguncha Alloh taolo uni haq yo'ldan chiqarmas. Ul zot jannat yo'lini va ham do'zax yo'lini bandalarga ko'rsatdi. Bu yo'llarni ularga tanitsin deb payg'ambarlar yubordi. Ular kelib, Alloh amrlarini bandalarga yetkazdilar. Qaysi yo'lga kirish, qaysi yo'lga kirmaslik kerak, buning ixtiyorini bandalarning o'zlariga qo'ydi. Endi banda o'z ixtiyori bilan jannatga kira oladi va o'z ixtiyori bilan do'zoxga tushadi. Do'zoxga tushganlar hech kimdan ko'rishga haqlari yo'qdir. Endi agar banda yaxshilikka yetsa, Allohga shukr qilsin. Agar yomonlik topsa, buni o'zidan ko'rsin. Islom dinining e'tiqodi shuldir. So'zdan so'z tug'ilur, o'quvchilarga foydasi bo'lgay deb bu haqiqatni yozdim.